Bizani navbatdagi yangi kolleksiyamizda mana shunaqangi chiroyli bo'lgan лисичка larimizdan kelgan. Размер lari bor, ranglari bor. Bu bizani modelimiz. Лисичка miz натуральный tulkidan bo'lgan. Bunga mos qilib mana bunaqangi Chanel очки larimizdan taqib oldim. Так, modelimiz, shubamiz стойка yoqa bo'ladi. Bo'yninglar bemalol turadi, bo'g'ib qo'ymaydi. Длина si 70, orqa oldinglardan tushib chiroyli bo'lib turadi. Спущенный model bo'ladi. Натуральный toza норка bilan комбинированный qilingan, oralarida бобер aralashgan. Mana bu yonida cho'nchagi bor. Rangini ko'rishinglar mumkin. Mana, judayam chiroyli. Идеальный anaqa размер da, длина si идеальный, ходовой bo'ladi.